assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang assalomu alaykum semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga волшебный боббе mahsulotlarimiz bir oyda o'n kilogrammgacha ozdirib berish uchun fодзо черный пантерa va qo'shimcha choylargacha bor bemalol murojaat qilishingiz mumkin moskva peterda metrogacha dostавка qilib yetkazib beramiz rossiyani boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa череz pochta orqali bar yuborib beramiz assalomu alaykum aziz muxlis j 7 davlatlar rossiyaning olmos eksportini cheklamoqchi yettilik guruhi mamlakatlari Yaponiya xerosima shahridagi sammitida rossiyaning eksportini cheklash masalasini ko'rib chiqish rejalashtirmoqda qayd etilishicha olmos eksporti cheklash bo'yicha tegishli ariza o'n to'qqizinchi may kunlari xirosimada o'tkaziladigan j 7 sammitida qabul qilinadi garchi xirosimadagi sammitning yakuniy bayonotida olmos eksportiga cheklov kiritish bo'yicha yakuniy qaror qabul qilinsada amaliy yechimlar hozircha kiritilmagan buning uchun avvalo aniq mexanizm ishlab chiqilishi kerakligini aytilgan ma'lumotlarga ko'ra rossiya eksport qiladigan olmosga cheklov ki, kiritilishiga ki asosiy sababchi belgiya bo'lib agar sanktsiyalar global miqyosda qo'llanilmasa rossiyaning eksporti yaqin sharq va hindistonga yo'naltiriladi va bunda belgiyaning olmos biznesi katta yo'qotishga uchraydi